Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Mamlakatimizda yo'l qurilishi, yo'l harakat xavfsizligi sohasida xalqaro standartlarga muvofiq yo'l transport infratuzilmasini yaxshilash, avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish, yo'l harakati qulayligi va xavfsizligini oshirishda alohida e'tibor qaratilmoqda. Mutaxassislar ta'bir bilan aytganda yo'llar, yo'l infratuzilmasini rivojlantirilmasdan turib, respublikamiz iqtisodiyotini taraqqiyotini ta'minlab bo'lmaydi. Tan olish kerak, oxirgi 6-7 yilda mamlakatimiz yo'l tarmog'ini rivojlantirishga jiddiy e'tibor qaratib kelmoqda. Xo'sh, yo'llar, yo'l infratuzilmasini rivojlantirish va yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar mavjud muammolarni qay darajada bartaraf etyapti? Bugungi kunda avtotransportlar soni tobora ko'payib bormoqda. Yo'llarda kundan kun ortib borayotgan tirbandliklarga guvoh bo'lyapmiz. Turli darajadagi avtoavariyalar ko'payib boryapti. Bu jarayon ba'zan harakat xavfsizligiga rioya etmaslik holatida, ba'zida esa yo'l infratuzilmasining talab darajada emasligi bilan bog'liq. Afsuski, ba'zi guvoh bo'lyapmiz. Yangi qurilgan yo'llarimiz sifati ham hamin qadar. Xo'sh, bu kabi muammolarning yechimi nimada? Bugungi dasturimizda shu masalalarni atroflicha tahlil etamiz. Xush kelibsizlar, muhtaram ishtirokchilar. Muhim masala, sizlar bilan bugun muhokama qilayotgan, tilga olayotgan mavzu. Chunki ijtimoiy munosabatlarda eng ko'p ro'para bo'layotgan holatda. Chunki ilojimiz yo'q. Yo'lga chiqamiz, ko'chaga chiqdikmi, yo'ldan foydalanamiz. Bugungi kunda biz foydalanayotgan yo'llar, yo'l infratuzilmasining holati haqida dastavval qisqacha bir ma'lumot berib o'tsak, chunki mana shunga mas'ul bo'lgan idoraning vakillarini taklif qilganmiz. Bugungi holat qanday? Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabinlar, hakikaten juda dolzarb, juda muhim bir masalani bugun chiqardingiz. O'zbekistonda 2010 kilometr, 210 ming kilometrdan ortiqroq yo'llar mavjud. Bu juda katta uzun masofaga ega bo'lgan yo'llar. Bu yo'llar o'z navbatida umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llar, shundan 43 ming kilometrdan ortiqroq shahar ko'chalari va boshqa aholi punkt ko'chalari bu 141 ming kilometrdan iborat va xo'jaliklararo avtomobil yo'llari bor. Bu idoralarga mansub bo'lgan yo'llar 24 ming kilometrdan ortiq yo'llar. Endi bunday qarasak, agar mana shu yo'l sohasidagi barcha faoliyatni O'zbekistonda avtomobil yo'llar to'g'risidagi qonun bilan tartibga solinadi. Mazkur qonunga asosan mana shu yo'llarimiz, umum foydalanadigan avtomobil yo'llarimiz bu juda katta muhim yo'llar hisoblanadi. O'z navbatda bular xalqaro ahamiyatdagi yo'llarga, davlat ahamiyatdagi yo'llarga va mahalliy ahamiyatdagi avtomobil yo'llarga yo'llardan iborat. Bu yo'llar avtomobil yo'llar qo'mitasi tomonidan xizmat ko'rsatildi bu yo'llarga. Haqiqatan ham mana shu hozirgi dolzarb masalada aytib o'tdingiz, yo'l harakat xavfsizligi bu birinchi o'rinda. Avtomobil yo'llar qo'mitasining asosiy faoliyati, olib borayotgan hamma ishlari mana shu yo'l harakat xavfsizligini yanada yaxshilash, ularni ta'minlashga qaratilgan bo'ladi. Bunda qo'mitamiz tomonidan yo'llar rekonstruksiya qilinyapti, ta'mirlanyapti va ularga qarov qilinyapti, saqlash ishlarini amalga oshirilyapti. Harakat xavfsizligi nimalardan kelib chiqadi? Harakat xavfsizligi. Harakat xavfsizligi mana shu bizlar hammamiz yo'l ishtirokchilari hisoblanamiz. Kim endi bunga bevosita mas'ul idora vakillarini bezga taklif qilganimiz yo'q, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan idora vakillarini-da. O'z navbatida foydalanayotgan yo'llar talabga javob bersa, yo'l harakat xavfsizligi bilan bog'liq noxush voqealar soni kamayadi degan bir fikrlar mutaxassislar tomonidan ko'p ta'kidlanadi-da. Sizlarning baholaringiz, yo'llarimiz, bugungi foydalanayotgan yo'llar talabga javob beradimi? Holat qanday? Yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq jarayonlarga qanday ta'sir qilyapti yo'llarning holati? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Haqiqatan hammamiz xabarimiz bor, bu jarayon juda ham hozirgi paytda islohotlar jadal olayotgan davrni tashkil qiladi. 2022 yilning 11 fevral kuni hurmatli prezidentimiz raisligida yurtimiz tarixida ilk marotaba avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlashning ustuvor yo'nalishlarini belgilash bo'yicha kengaytirilgan yig'ilish bo'lib o'tdi. Aynan shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida bir qator kamchiliklarimiz ham ko'rsatib berildi. Shundan keyin yig'ilishda belgilangan topshiriqlarga asosan o'tgan davrda tizim faoliyatini takomillashtirish bo'yicha va yangi mexanizmlarni joriy etishga qaratilgan 3 ta qonunimiz, prezidentimizni 6 ta hamda Vazirlar Mahkamasining 18 ta qarorlari ishlab chiqildi va tasdiqlandi. Bugungi kunda aynan shu islohotlar bo'yicha ishlar olib borilmoqda.
Ushbu sohadagi islohotlarning yangi bosqichini muhtaram prezidentimizning 2022 yil 4 apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-son qarori boshlab berdi va bu qarorda ushbu qaror mazkur dasturlamal hujjat bo'lib hisoblandi. Qarorda 5 asosiy dolzarb masala qo'yilgan. Bunda avtomobil yo'llari infratuzilmasini takomillashtirish va ularning sifatini yaxshilash yo'l harakati ishtirokchilarining aynan piyoda, jamoat transporti, velotransport va avtotransport ustuvorligi asosida xavfsiz harakatlanish uchun ishonchli shart-sharoitlar yaratish masalalariga asosiy e'tibor qaratildi. Shundan kelib chiqqan holda, demak, biz prezident administratsiyasining topshirig'iga asosan yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish va ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha joriy yilning 17-iyul kuni idoralararo ishchi guruh tuzildi. Mashrab aka, bir oddiy xalqona qilib gaplashsak-da, hozir bizni ko'rib turgan teletomoshabinga rasmiy, masalan, hujjatlarni hamma ham tushunavermaydi-da. Hozir o'sha hujjatdagi o'sha belgilangan vazifalarni ta'kidlab o'tyapsiz, bir oddiy xalqona qilib tushuntirib bersak. Aynan mana shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq o'ziga yarasha muammolar bor-da. Buni tan olish kerak, bu hayot bilan bog'liq, bu jarayonlar bilan bog'liq. Qanday masalalar yechim topayapti? Odamlarni o'ylantirayotgan qaysi bir masalalarga bu orqali mana ishchi guruh tashkil qilinadi, deyapsiz-da. Bundan muddao nima? Qaysi masalalar yechiladi bu ishchi guruh orqali? Marhamat. Aynan shu masalaga kelib qoluvdim. Mana 8 yo'nalish bo'yicha muammoli masalalar o'rganish bo'yicha Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbarligi boshchiligida hozirgi kunga qadar 12 o'sha viloyatlarimizdan 8-tasiga borib aynan shu muammoli holatlar o'rganildi. Muammoli holatlar o'rganilganda aynan fuqarolarimiz uchun yaratilgan sharoitlar, yo'lning fuqarolarimiz uchun Arslon aka sizga bermoqchi bo'lgan savolim, mana axborot xizmati rahbarisiz, bevosita mana yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq avtoavariyalar soni ko'payib ketdi so'nggi paytlarda. Buning sababi nimada? Yo'l talabga javob bermaydimi yo fuqarolarni mas'uliyatsizligimi shu avtomobil boshqarayotgan fuqarolarni? Buni sababini bir tahlil qilinganmi? Marhamat. Albatta, bu narsa har doim tahlil qilib boriladi. Bu yerda o'sha statistik ma'lumotlar, umuman yo'l transport hodisalari, kelib chiqayotgan transport hodisalari obyektiv subyektiv holatlarga ko'ra sodir bo'ladi. Misol uchun mana yo'l infratuzilmasini to'g'ri tashkil etilmaganligi yoki misol uchun piyodalar yo'laklari yetishmasligi yoki o'sha svetoforlar qurilmalari yetishmasligi yoki o'sha misol uchun piyodalar uchun yoki velosipedchilar uchun alohida yo'laklar tashkil etilmasligi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etiladigan bo'lsa, keyingisi misol uchun haydovchilarni o'sha belgilangan tezlik talabiga amal qilmasligi yoki o'sha svetoforda qizil chiroqda harakatlanishi, umuman qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlanish oqibatida yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti. Bu har doim bizlarda o'sha kunlik umuman sodir bo'lsa, yo'l transport hodisasi sodir bo'ladigan bo'lsa, hammasi ko'rib tahlil qilib boriladi, ilmiy tarafdan tahlil qilib boriladi va o'sha boya mana Mashrab akalar va mutaxassislarimiz aytdi, bir qator qarorlar, qonunlar qabul qilinayotganligining sababi ham shu fuqarolarga qulay, xavfsiz yo'lda harakatlanish bo'yicha shart-sharoitlar yaratish maqsadida bu ishlar amalga oshirib kelinmoqda hozirgi kunda. Birgina hozir mana Mashrab aka ham aytib o'tdilar, o'sha ishchi guruh tomonidan, o'sha 8 ta viloyatga borgan bo'lsak, bizlar o'sha yerdagi yo'lni holati, yo'l belgilarining holati, hozir mana domlamiz ham aytdi, yo'lni saqlash dedi. Yo'lni saqlash nima u? O'sha yo'lni saqlashdagi aynan misol yo'l marzasi deydi, endi ruschasiga obuchena deydi. O'sha yerdagi holatlar qanchalik talabga javob berayotganligi va o'sha piyodalar uchun qanchalik misol ular xavfsiz harakatlanish uchun shart-sharoitlar yaratilganligi o'sha ishchi guruh tomonidan to'liq o'rganib, o'sha joyda o'zida qayerga svetofor chorahasi kerak bo'ladigan bo'lsa yoki piyodalar o'tish uchun chorahalar yoki svetofor qurilmalar kerak bo'ladigan bo'lsa, barchasi o'sha joyda o'zida bir hafta 10 kunlik muddat ichida o'sha joylarda bartaraf etib kelinyapti. Aziz aka, ko'p tilga olinadi o'sha yo'llardagi yamalarning ko'pligi, chuqurlarning paydo bo'lgani haqida juda e'tirozlar ko'p bo'ladi. Avtoavariyaga shu sabab bo'lganiga asos qilib vashq ko'rsatiladi. O'sha chiziqlar tortilmaganligi masalan yo'lga. Unga mas'ul kim o'zi? Buni nazorat qilib boriladimi? Tavsiyalar beriladimi? Masalan, avtoyo'l xodimi kecha kunduz yo'lda qayerda yama bor ekan deb qarab yurmaydi masalan. Albatta, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Marhamat. Chunki ozgina men qo'shimcha qilsam Azizjonga o'zi bir bu yo'l transport hodisasi, DTP deymiz, avariya deymiz. Nimadan kelib chiqadi? Buni qanaqa omillari bor? Bu bir tizimga bog'liq tizim. Qanaqa tizim? Mana 5 omildan iborat tizim bu. Avtomobil, haydovchi, ikkinchisi yo'l, atrof muhit, piyoda.
Mana şu 5 ta tizimdan iborat, haligi omildan iborat. Qaysi tizimda, qaysida qanaqadir muammo bo'lsa, albatta shu yerda qanaqadir yo'l transport hodisasi kelib chiqadi. Mana atroflicha ko'rsak. Haydovchi. Haydovchining tajribasi, uni haligi charchashi, uni haligi qanchalik o'zi shu shu haydash boshlagandan beri qanchalik stajga bog'liq bo'lgani bu juda katta omil hisoblanadi. Ikkinchisi avtomobil dedik, transporti. Avtomobilda qanaqadir nosozlik, tormozlanish haligi tizimidan nosozlik bo'lishi mumkin yoki uni umuman olganda texnik holati nosoz bo'lganda ham yo'l transport hodisasini kelib chiqarishga sababchilardan biri bo'ladi. Endi yana bir yo'nalishi avtomobil yo'li. Yo'lam bu bir muhim haligi yo'nalish degan. Yo'ldagi o'nqir cho'nqirliklar, hali aytganingizda qanaqadir yo'l belgilari yetishmovchiligi yoki qanaqadir chiziqlar bo'lmaganligi yoki o'sha yo'lda g'adir budir, haligi g'ildirak izlari bo'lgani, yoritish tizimi bo'lmaganligi mana shu yana yo'l transport hodisasiga kelib chiqarishga sabab bo'ladi. Yana bitta yo'nalishda aytdik, bu muhit dedik. Endi yog'ingarchilik bo'ladi, qanaqadir muzlamalar bo'ladi yo'l qoplamasida. tuman bo'lishi mumkin, tumanda ko'rinish haligi haydovchida ko'rinish kambayib qolgan bo'lishi mumkin. Mana shu omillar ham yo'l transport hodisasini keltirib chiqarishga sabab bo'ladi. Yana bir tomonlama aytib o'tdik. Hozir aka, endi nazariyani shu qog'ozda yozilgan omillarni sanab o'tyapsiz-da. Masala nima haqida ketyapti? Biz mana shu omillarga javob beradigan, unga qarshi ko'radi, chora ko'riladigan mexanizm bormi? Masalan, o'sha yoritish tizimlari bormi? Yoki palasalar chizilganmi, chiziqlar? Rahmat. Mana shu haqda ketyapti. Mana shu omillarni, mana shu yo'l transport hodisasini oldini olish, uni kamaytirish bo'yicha prezidentimiz 2022 yilda 316 sonli qarorlarni qabul qildilar. Bu qaror yo'l ravon yo'l, xavfsiz yo'l degan qaror qabul qilindi. Bu qarorda juda katta vazifalar belgilab berildi yo'l infratuzilmasini. Albatta, mamlakatimizda hozir aka to'g'risi yo'l infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha 6-7 yil oldingi bir holat bilan bugungi holatni bir qiyoslab ko'raylik. Bu balandparvoz gaplar emas. Juda bir qiyoslab bo'lmaydi. Juda muammolar ko'p edi. Oxirgi yillarda to'g'risi yo'l ko'ryapti-da xalqimiz hamda yo'llar ta'mirlanyapti. O'sha mahallagacha yetib bordi, yo'l qurilyapti hozirgi kunda. Hech kimga sir emas bu narsalar. Yo'l qurish bilan bog'liq mas'ulni bejizga taklif qilmaganmiz. Marhamat, sizning fikrlaringiz yo'l qurish bilan bog'liq holat qanaqa? Masalan, hozirgi tilga olinayotgan mavzudan kelib chiqsak-da, yo'l qurish bilan bog'liq qanday bir strategiya ishlab chiqilgan? Mana shu masalalarni yechish nuqtai nazaridan. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. 2023 yilda jami 12 trillion 824 milliard shu yo'l qurilishi ishlari uchun mablag' ajratildi. Bunda asosiy magistral yo'llarimiz uchun 1 trillion 800 milliard, ichki xo'jalik yo'llarimiz uchun 3 trillion 319 milliard mablag' ajratildi. Bu juda katta mablag'. Albatta, bunga umumiy foydalanuv yo'llarimizni 316 kilometrni rekonstruksiya kapital ta'mirlaymiz. 8229 kilometr ichki xo'jalik yo'llarimiz ta'mirlaymiz. Bu degani ichki xo'jalik yo'llarimiz chekka-chekka hududlarga yetib boradi. Chekka-chekka maktabga olib boruvchi yo'llar, bolnitsalarga, bog'chalarga olib boruvchi yo'llar ta'mirlanyapti. Hozirgi kunga kelib respublikamizda shag'allash ishlari olib borilyapti. Kuzgi shag'allash ishlari yo'llarimizni, turpoq yo'llarimizni shag'alga aylantiryapti. Yil oyakuniga qadar yana 1000 kilometrga yaqin o'zimizga dastur qilib olganmiz. Viloyatlarda shag'allash ishlarini olib boramiz. Mana shu yo'l qurilishini o'ziga yarasha standartlari bor-da. Ko'p masalalar, muammolar biz tilga olyapmiz. O'sha belgilangan standartga javob bermasligi oqibatida yo'l mana shu turli xil tabiat omillari bilan bog'liq o'sha vaqtida qilinmaganligi tufayli masalan yozda qilinadigan ishni qishda qilinish oqibatida yo'l buzilib ketadi. Talabga javob bermaydi, masalan, standartga javob bermaydi. O'nqir cho'nqirlar shun bilan paydo bo'layotganligi mutaxassislar, ekspertlar xulosalarida fikrlarda aytilyapti-da. Bu jihatlar hisobga olinganmi? Standartlar masalasida yo'l qurilishida qanday bir tizim yo'lga qo'yilgan? Marhamat. Bugungi kunda yo'l sohasida 200 dan ortiq xalqaro standartlardan foydalanilyapti. 150 dan ortiq idoraviy qurilish normalari ishlab chiqildi. 30 dan ortiq shaharsozlik qurilish normalari belgilab berilgan. 30 dan ortiq mana shu yo'llarimizda O'zbekiston davlat standartlarini amalga oshirilib, bizlar qabul qilib, mana shu yo'lda standartlar bilan quryapmiz. Mana shunda
devam ettirsin şu mavzunu. Yoldan faydalanıcıların en asası birden közge taşın edilen yolda koplamasını hal etti. Yolda koplamasında on konu çoğur, yama, borsa eğer bir kana kadar deformatı buzuluşlar bulan borsa eğer yoldan faydalanıcıların albette kayfetliğe tasar kıladı. Bana şunu aldığını alışında boyunca, bana şu yönelişte ötken yılı 2022 yılda 307. karar bulan yangi innovasyon materyaller ve yangi teknolojilerde cari kılış boyunca prezidentimizde kararları kabul kılındı. Ushbu yo'nalishda bizlarda qo'mitamiz tomonidan mana 2023 yilda 4 ta yangi innovatsion yo'l qoplamasini tajriba sinov uchastkalarini o'tkazdik. Unga mos haligi xalqaro standartlarda tajribalardan foydalanib o'zimizda iqlim sharoitimizga mos ravishda uni qabul qildik. Bu nima? Bu birinchisi chaqiq tosh mastikali asfaltli beton. Bu dünya tecrübesinde juda keng foydalanıp kelyapti, lekin O'zbekistonda bu yangilik edi. Bizler mana tecrübe sınav uchastkasini kurduk, uni sınav ishlarini olib bordik. Bu o'zini yaxshi ijobiy nimalar natijalarga erishildi, natija berdi. Mana shundan foydalanib mana hamma teletomoshabinlarimiz ko'rgan bo'lsalar kerak, mana bu Toshkent poytaxtimizda Bobur ko'chasida, Nukus ko'chasida 3 kilometrdan ortiqroq mana shu chaqiq tosh mastikali asfaltli beton yotqizdik. Bu o'zi ko'rinishi bilan ham alohida nimaga ega. Bu O'zbekiston iqlimiga mos. Issiqqa chidamli. Mana yozda issiq paytlarda asfaltli beton qoplamasining sirtidagi harorat 78 darajagacha oshib ketadi. 78 darajagacha. Bunga chidam beruvchi mana shu chaqiq tosh mastikali asfaltli beton joriy qilindi. Bundan tashqari oltin gugurt asfaltta betonda ishlab chiqdik. Rezina modifikatsiyalangan asfaltta beton ishlab chiqdik. Mana shularga mos haligi standartlarni qabul qilib sohaga tatbiq qildik. 24-yildan boshlab xudo xolasa mana shu katta hajmda chaqiq tosh mastikali asfaltta beton yo'l qoplamalarida bo'ladi. Yo'l qoplamalarida foydalanadi. Yana muhim masala bu ko'p bu tilga olinayapti. Yirik shaharlarimizda, jumladan poytaxtimizda bu narsa kuzatilyapti, tirbandliklar masalasi. Haddan tashqari ko'payib ketdi-da. Buni sababi bunu kamaytirish bo'yicha bir qandaydir chora-tadbirlar belgilanganmi? Albatta bu bo'yicha ilmiy asoslangan holda chora-tadbirlar ishlab chiqilyapti va tegishli takliflar xuddi shunday xorijiy davlatlar tajribalari ham o'rgangan holda ko'pgina takliflar ishlab chiqilib, shuni amalga oshirishga mas'ul bo'lgan davlat idoralariga takliflar kiritilyapti. Misol uchun hozirgi bo'layotgan tirbandliklar bitta omil bilan hal qilib bo'lmaydigan narsa. Misol uchun odamlar nima uchun transport vositasidan ko'proq o'zini shaxsiy transport vositasidan foydalanyapti? Sababi boshqa viloyatlardan Toshkent shahriga keladiganlar ham ko'proq samolyot biletlarida yoki poyezd biletlarida muammolar bo'lganligi uchun o'zini shaxsiy transport vositasida kirib kelishga majbur bo'lyaptilar. Xuddi shuning jamoat transporti bir hali tizimli yo'lga qo'yilmaganligi uchun odamlar o'zini ko'zlagan nuqtasiga yetib borish uchun, ko'zlangan vaqtiga yetib borish uchun ham o'zini shaxsiy transportdan foydalanishga majbur bo'lyapti. Undan tashqari Toshkent shahriga mana viloyatlarimizdan kirib keladigan 5 ta asosiy yo'l patrul maskanlarimiz bor. Shu maskanlardan ham bir kuni o'zida 176 mingdan ortiq transport vositalari kirib keladi. Agar bularga ham sharoit yaratib bermaydigan bo'lsak, yoki o'sha yo'l patrul xizmat maskanlarining oldida o'zini shaxsiy transport vositasini qoldirib, jamoat transport vositasidan foydalanish imkoniyati yaratib berilmasa, albatta bu jarayon davom qildiraveradi. Buning uchun biz o'sha maskanlar oldida raqamlashtirilgan avtoturargohlarni tashkil qilishimiz kerak. Fuqarolarimiz keldimi maskangacha Toshkent shahriga kirib kelish joyigacha bo'lgan holatda transport vositasini qoldirib, jamoat transport vositasida o'zini ko'zlangan maqsadga ko'zlangan vaqtda yetib borish imkoniyati yaratib berilish kerak. Mana bir nechta shunga o'xshagan omillarimiz bor, tirbandlikni keltirib chiqarishga sabab bo'layotgan. Bundan tashqari svetoforlarimizni raqamlashtirishimiz kerak. Biz haligi oqimga qarab turib yo'lni ochib berish imkoniyatlarini yaratib berishimiz kerak. Bu jarayonlar hozirgi paytda davom qilyapti. Chet ellik mutaxassislarimiz ham kelib shu narsalarni o'rganishyapti. Birgalikda buni ilmiy o'rganib turib, agar bir aniq taklif bermaydigan bo'lsak, ko'p vaqt yo'qotmasdan yana xuddi shu holatga qaytib kelish jarayonlari bo'lishi mumkin. Har bir masalani o'sha chuqur ilmiy o'rganib, taklif va tashabbuslar bildirish masalasi asosiy kun tartibida turibdi-da. Muammo bor, uni yechimi masalasi, ko'pchilik biladi bu muammoni. Lekin yechimi masalasi albatta yechilish kerak. Yechilmaydigan bo'lsa, o'sha joyda qancha odamlar masalan bundan azor chekishi mumkin, masalan, qiynalishi mumkin. Bu masala yechmasa bo'lmaydi. Albatta buni yechilish kerak.
qanday bir chora tadbirlar ko'rilyapti? Hozir masalani muhim jihati ham shunda-da. Mana siz bir talay o'sha muammolarni, masalalarni tilga olib o'tdingiz-da, o'sha kerak bo'lsa avtoturargohlar shaharga kirish joyida tashkil qilish kerakligi va boshqa bir talay muammolar, masalalarni sanab o'tdingiz-da. Buni yechimi bo'yicha qanday bir chora tadbirlar ishlab chiqilyaptimi? Xuddi shunaqa, mana xabaringiz bor, jamoat transportini rivojlantirish maqsadida avtobuslarimiz soni ko'paytirildi. Ularda fuqarolarimizga yaxshi sharoitlar yaratib berish vaqti maqsadida avtobuslar yo'laklari tashkil qilindi alohida. Mana shu avtobus yo'laklariga yana sonini ko'paytirib, jamoat transporti tizimli ravishda faoliyat ko'rsatish uchun yana ham balki qo'shimcha avtobuslar sonini ko'paytirish masalasi ko'rib chiqilyapti. Bundan tashqari aynan avtoturargohlarni qurish masalalari hozirgi paytda dolzarb muammo bo'lib turibdi. Buni ham hozirgi kunda masalasi hal qilinyapti. Xuddi shunga o'xshash bitta omil bilan emas, aynan mana samolyotlarimiz sonini ko'paytirish yoki poyezdlarimiz dalik biletlar olish masalasini Masharob aka, bu xalqaro tajribada ham bor-da. Mana 20 million, 30 million aholi yashaydigan shaharlar bor dunyoda. 30 million, 40 million yashaydigan kerak bo'lsa, paydo bo'lyapti shunaqa shaharlarda. Yechimi topilganda mamlakatimizda masalan tajriba olish mumkin, tajriba almashish mumkin masalan. Bu muammoni yechish nuqtai nazaridan da masalan. Bir o'rganiladimi, bir qiyoslar? Xuddi shunaqa o'rganiladi. Mana prezidentimizni hurmatli prezidentimiz o'zlari ham gapirib o'tdilar. Yo'llarda estakadalar qurish masalasi, transport vositasini qayrilib olish yoki piyodalar yo'lni kesib o'tmasligi maqsadida yoki transport vositasi qulay sharoitda qayrilib olish maqsadida katta yo'llarimizda umuman yo'llarda harakatni to'xtatmaslik hisobiga demak estakadalar qurib yoki yer osti, yer usti yo'laklari piyodalar normal holatda o'tib qaytish uchun shu sharoitlarni yaratish masalasi ham ko'rilyapti. Endi chet el tajribalari, ilg'or tajribalar o'rganyapmiz. Ularda shaharni ma'lum bir aylana shaklda yopiladi, faqat transport, jamoat transport vositasi qatnaydi uni ichida i o'zimizda haligi tez yordam mashinalari, ichki ishlar idoralari xodimlari mashinalari qatnaydigan va jamoat transport xizmat ko'rsatadigan hudud hisoblanadi. U joyga shaxsiy transport vositalari kirish mumkin emas. Shuning hisobiga ham odamlarimiz o'sha shaharga kirish joyida shaxsiy transport vositalarini qoldirib, jamoat transportdan foydalanish ko'proq, biz urg'uni shunga ko'proq berishimiz kerakki, shunda yo'llarimiz tirbandligi ham kamayadi. Masalan, yana bir muhim jihati yo'l harakati oqimi ishtirokchilari ichida piyodalar bor. Piyodalar ham yo'lga chiqadi masalan-da, ular ham erkin harakatlanishi kerak. Bu masalada piyodalarning harakatlanishi yuzasidan qanday bir chora-tadbirlar belgilanyapti? Masalan, piyodalar yo'lakchalarini tashkil etish masalasi kun tartibida turibdi. Bu masala qilinyapti shaharda, yaxshi tajriba bor masalan-da. Bu masalada bir fikrlarni aytsangiz, yondashuv qanday? Marhamat. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, hozir mana sodir etayotgan umuman yo'l transport hodisasi, umuman piyodalarni xavfsizligini ta'minlash bo'yicha juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Mana biz hozir uchun Toshkent shahrida ko'rib turibmiz, hamma joyga o'sha kerakli joylarda piyodalar yo'laklari, o'sha yonida velo yo'laklar tashkil qilib borilyapti. Bu bitta Toshkent shahrida emas, butun viloyatda bu ishlar amalga oshirilyapti. Mana biz hozir uchun bizga boya ishchi guruh bilan 8 ta viloyatda aylanib ko'radigan bo'lsak, o'sha joylarda ham ish to'xtovsiz ravishda amalga oshirilib kelyapti. Aynan o'sha piyodalarni xavfsiz harakatlanishi uchun sharoit yaratib berish maqsadida. Bundan tashqari mana boya yuqorida ham aytib o'tildi, zarbdor 2 oylik e'lon qilindi deb aytdik suhbatimiz boshlanishidan oldin. Bu Toshkent shahrida hozirgi kunda 250 ta tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga, ya'ni tartibga solingan piyodalar o'tish joyi esa mana knopkali deydi, tugmali piyodalar o'tish svetofor qurilmalari o'rnatib kelishlar amalga oshirib kelinyapti. Masalan, Toshkent shahrining bir kuni 250 ta joyida tugmali svetoforlar o'rnatishi, bu ham o'sha piyodalarni yo'llardan xavfsiz harakatlanib o'tishiga bir shart-sharoitlar yaratib beriladi. Bu ham mana shu yilni oxirigacha o'sha 250 ta joyga o'rnatilish kerak bo'lgan svetofor qurilmalar o'rnatib ishga tushiriladi. Baxtiyor aka, sizga savol. Mana yo'l qurilish sohasiga mas'ulsiz-da, boshqarma boshlig'isiz, avtomobil yo'llari qo'mitasida yo'l qurilayotganda piyodalar yo'lagini qurilishiga e'tibor qaratiladimi? Shu kiritiladimi loyihaga? Albatta, bu e'tibor qaratiladi. Ana shu yerda aholi yashash punktlari inobatga olinadi. Bunda harakatga svetoforlar, piyodalar o'tish yo'lakchalari albatta inobatga olinadi bunda. Demak, bu loyihaga kiritiladi. Kiritiladi. Qaysi yo'llar qurilishiga? Xalqaro yo'llarga masalan ehtiyoj bo'lmaydi. Ichki yo'llarda. Ichki yo'llarda ko'proq bu narsa inobatga olinadi. Mahalliy yo'llarda, qishloqlararo yo'llarda albatta kiritiladi bular.
Qanday bir vaziyat qanday hozirgi kunda kiritilayotgan bo'lsa, shu narsalar hayotga tatbiq etilyaptimi? Yo'llar qurilyaptimi? Yo'llar bilan, avtomobil yo'llari bilan qo'shilib piyodalar yo'llari ham qurilyaptimi hozirgi kunda? Qurilyapti. Estakadalar eslatib o'tdilar. Estakadalar, yo'l o'tish, piyodalar o'tish, tunnellar albatta qurilyapti ularning ichida. Hozir mana ko'proq asfalt yo'llarini qurilayotganiga guvoh bo'lyapmiz-da. Asfalt beton yo'llar qurilishi degan bir fikrlar aytilyapti. Bu yuqorida mana Domla ham yaxshi bir fikrlarni aytdi. O'sha xalqaro standartlar masalasida-da. Bu yondashuv qanday masalan, qanday materiallardan foydalanish afzalroq? Bizning ham ob-havomiz o'ziga xosda, qishimiz haddan tashqari sovuq, yozimiz haddan tashqari issiq, yog'ingarchilik o'ziga yarasha masalan-da. Bu inobatga olinadimi mana shu jihatlari? Yo'llarning mana standartlari bormi masalan? Qancha paytga qurilgan yo'l foydalanish uchun yaroqli bo'lish kerak? Talabga javob berish kerak. Qancha paytda qayta ta'mirlanadi o'sha yo'l? Marhamat. Hurmatli prezidentimizni 2023 yil 10-oktyabrdagi 330 qarorlariga asosan avtomobil yo'llarini qurishda yangi yondashuv, avtomobil yo'llari tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha qarorlar qabul qilindi. Bunda 2023 yilgacha bo'lgan qurilayotgan avtomobil yo'llarimizga kafolat muddati oldin 1 yil edi. Hozir 2024 yildan bu norma 3 yilga ko'tarildi. Demak, qurilgan yo'l 3 yilgacha kafolat muddati muammosiz kafolat muddatini quruvchi tomonidan belgilab beriladi. Biz zakazchi tomonidan belgilab beriladi, quruvchi shu talablar asosida qildi. Bu o'z navbatida avtomobil yo'llarini saqlash muddati ko'payadi, 15 yil, 20 yilgacha uzayadi. Yana yangicha tizim bu FIDIC usuli, hajm usuliga, resursli usuldan hajm usuliga o'tyapmiz. 2024 yangi ochiladigan obyektlarimizda. Bunda asosiy e'tibor qaratiladigan narsa qog'ozbozlikka emas, avtomobil yo'lining sifatiga e'tibor beriladi. Endi masalan muhim jihati ham shundayda. Masalan o'sha yo'lni qurilishida tenderlar e'lon qilinadi, qurilishda masalanda. Tenderlarda arzonni tanlanadi. Arzon faqat arzon material ishlatib, arzon o'sha ish qilingandan keyin xizmat ko'rsatish vaqti ham, darajasi ham shunga yarasha bo'ladi-da. Sifatli bo'lish uchun qimmatroq materiallar ishlatish zarurligi mutaxassislar ko'p ta'kidlaydi bu masalaga. Bu unga e'tibor qanday? Yondashuv qanday bu masalada? Masalan, zamonaviy yo'l qurish texnologiyalarida qimmat materiallar ishlatiladi-da, uzoq vaqt xizmat qiladi masalan. Marhamat. Yo'l qurilishida asosiy buni tarkibini olsak, agar asfaltda beton tarkibini oladigan bo'lsak, u nimadan iborat? U chaqtosh, qum, ya'ni mineral kukunlar deb bilamiz, i polimer materiallarga kimyoviy qo'shimchalar. Eng asosiy bog'lovchi bu bitum masalasi, bitum bog'lovchisi. Bizlarda qurilish materiallarimiz hamma mana shu O'zbekistonda yetarli darajada mana bu inert materiallari, faqatgina bizlar importdan bitum masalasini olib olamiz. Bitum masalasida sal shunga bizlar sementa beton yo'llarga ko'proq e'tiborni qaratdik. Sementa beton qoplamali yo'llarda mana prezidentimiz tomonidan qabul qilingan O'zbekiston strategiyasi 2030 yilgacha bo'lgan 128 farmon bilan tasdiqlangan. Mana shunda 5500 km sement beton qoplamali yo'llarda qurish belgilab berilgan. Bundan tashqari mana shu qaror bilan 249 qaror bilan ichki yo'llarda aksariyat yo'llarda sementda beton qoplamasini qoplamali materialdan foydalanib yo'l qurishni belgilab berilgan. Nimaga? Bizlar bitum masalasida O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan yetishmovchilik, bu bitum masalasi bizlar import qilamiz. Tomosha yo'q, biz xorijdan import qilamiz. Faqat bitum masalasini. Qolgan mana bizlarda chaqtosh, mana bu tosh masalalari, bizlarda yuqori mustahkamlikka ega bo'lganligi karerlarimiz mavjud. Mana Jizzax viloyatida, Jizzaxda bazalt materiallari ishlab chiqilyapti, toshlardan bazalt tolalari ishlab chiqilyapti. Buni yo'lni qoplamasini sifatini yaxshilashga qo'shilyapti. Bu ilmiy tadqiqot ishlarini qildik. Mana shunga haligi o'zini standartini qabul qildik. Bundan tashqari shu mana shu bazalt tolali temir beton konstruksiyalari ham ishlab chiqishda yo'lga qo'yilgan. Trubalar, yo'l qurilishida foydalanadigan trubalar yo'lga qo'yilgan. Endi dastlabki haligi sizni aytgan savolingizga qanday ishlar amalga oshirilyapti? Trotuarlar, piyodalar harakati bo'yicha bugungi kunda mana shu
dastur doirasida, dastur doirasida faqatgina mana 10 oylikda 306 kilometrdan ortiqroq traktorlar qurildi. 185 ta svetofor obyektlari qurildi, foydalanishga topshirildi. Chorahalarda, haligi umum foydalanish yo'llarida 85 ta haligi piyodalarda harakatini tartibga soluvchi svetoforlar joriy qilindi. Rahmat muhtaram ishtirokchilar, bugungi mavzumuz muhim bir yo'nalishi bu bevosita yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq. Oxirgi so'nggi 6 oyda yo'l transport hodisalar soni o'tgan yilga nisbatan 2.4% ga oshganligi statistik ma'lumotlarda qayd etilyapti. Buning sababi nimada? Buni kamaytirish yuzasidan qanday bir chora-tadbirlar ko'rilgan? Yo'l harakati xavfsizligi bo'yicha mana aynan fozlagan fikrlari davomi sifatida aynan nimalardan kelib chiqayotganligi, kunlik tushayotgan ma'lumotlar asosida biz har kuni ilmiy o'rganib boramiz. Nima uchun o'sha yo'l transport hodisalari ko'plab sodir etilyapti va fuqarolarning o'limiga olib kelyapti. Bular o'rganish jarayonimizda mana yo'l infratuzilmasi va xavfsiz harakatni tashkil etish muammolar 45% ni tashkil qiladi hozirgi kunda. Haydovchining tajribasizligi bor. O'sha svetofor va yo'l belgilariga rioya qilmaslik holatlari bor, chorrahadan o'tish qoidasini buzish holatlari bor, yoki qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketish holatlari bor, yo'l o'rtasi agar to'siq bilan yoki beton to'siq bilan qaysidir qanaqadir to'siq bilan mustahkamlanmagan bo'lsa, oraliq masofani saqlab qolmaslik hisobiga ham ko'plab elektrbandliklarda avtovaralar kelib chiqyapti. Belgilangan tezlikka eng bizni og'riqli nuqtamiz fuqarolarimiz ayniqsa amaliy ta'lim muassasalarida o'qiydigan yoshlarimiz tezlikni rioya qilmaslik hisobida hali yo'l transport hodisalarini ko'plab sodir etilish holatlari kelib chiqyapti. Mana bular bo'yicha xabaringiz bor, video kuzatuv, ya'ni tezlikni qayd etish kameralar sonini ko'paytiryapmiz. Mobil radarlar ishga tushirayapmiz. Aynan shu tezlik orqasida hali ayanchli yo'l transport hodisasi sodir etadigan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida va agar xabaringiz bo'lsa, hokimiyat qoshidagi ekspluatatsiya montaj bo'linmalari mana yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga ko'chirib o'tkazildi. Hozirgi kunda yangi texnikalar olib kelinib, yo'l yotiq chiziqlarini chizish, svetoforlarni o'rnatish vazifalari aynan Toshkent shahrida hamda viloyatlarimiz markazlaridagi tumanlarda shu ishlarni yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan amalga oshirilyapti. Oldin qayerda bo'lgan bu? Avtomobil yo'llari qo'mitasida bo'lganmi? Yo'q, ilgari hokimiyatlar qoshida bo'lgan bu ekspluatatsiya montaj bo'linmalari. Mana o'sha prezidentimizning 190-son qaroridan keyin Vazirlar Mahkamasi 415-sonli qarori qabul qilindi. Shu qaror asosida hokimiyatlardan yo'l harakati xavfsizligi xizmati huzuriga o'tkazildi. Hozirgi paytda ularning soni ham ko'paydi. Mana bu raqamga izoh berib o'tsangiz, hozir 45% tilga olib o'tdingiz. Katta raqam bu. Yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq masalalar tufayli avtoavariyalarning 45% shu bilan bog'liqligini ta'kidladingiz. Buni mohiyati nimada? Qaysi infratuzilmani nazarda tutib aytyapsiz? Qaysi bir jihatlar bu avtoavariyalarga sabab bo'lyapti? Mana men o'zim joyiga chiqib ham ilmiy jihatdan o'rgangan holatlarini ko'rsak, cho'l zonasida kelyapti-da, deylik Xorazm, Buxoro yo'nalishida ko'p avariyalar sodir bo'ladigan holatlar bor. Juda hali katta tezlik bilan keladi, yo'lning o'rtasi yoki to'silmagan joy bo'ladi yoki yo'lni chetida o'sha haydovchini ogohlantiruvchi yo'l belgilari bo'lmaydi. O'sha paytda yo'ldan chiqib ketish holatlari bo'ladi katta tezlik bilan kelgandan keyin yoki bir-biriga hali qarama-qarshi kelib qoladi. Hali haydovchi ham charchidi, uzoq yo'l bir xil masofani, bir xil manzarani ko'rib turgandan keyin uni ko'z o'ngida shu narsa qotib qoladi. Uzoq yo'l masofani bosib o'tgandan keyin haydovchi hali qarama-qarshi tomonga chiqib ketib, bir-biri bilan to'qnashish holatlari sodir bo'ladi. Mana o'sha yo'l infratuzilmasidagi yoki qaysidir bir chuqurlikdan mashinani olib qochish maqsadida ikkinchi bir mashinaga borib urilish, to'qnashuv sodir etish holatlari bor. Mana shular hammasini har kunlik keladigan ma'lumotlarda hisob kitob qilganimizda shu hali 45% ni yo'l infratuzilmasidagi mavjud holatlar ketidan kelib chiqayotganligi ma'lum bo'ldi. O'z navbatida yo'llarimiz ba'zi qismlari talabga javob bermasligi avtoavariyalarga sabab bo'lyapti degan bir fikrni paydo qilyapsiz-da, gapni ochiq aytganingizda. Xuddi yamalar tufayli. Marhamat, fikrlar bo'lsa. Fikrlar haqiqatan ta'kidlab o'tdilar, mana shu Qoraqalpoq Respublikasidan Xorazmga keladigan AU-80 xalqaro ahamiyatdagi yo'limiz, 240 kilometrlik masofadagi yo'limiz mana bugungi kunda xalqaro moliyalar xalqaro moliya institutlari tomonidan moliyalashtirib
zamonaviy xalqaro talablarga javob beradigan yo'l qurilyapti. Yo'l men yana qayta aytaman, yo'ldan foydalanuvchilar, haydovchilar yo'l transport hodisasi sabab bo'lishiga inson omili juda katta sabab bo'ladi, inson omili. Bu endi qanaqadir hali aytilganda, mana shu Qoraqalpoqiyadan hali Xorazm tomoniga yuradigan yo'limizda 240 km yo'llar bor, haqiqatan bu yerda muammolar bor edi. Mana shu yo'llar muammolarni oldini olish bo'yicha hozir katta hajmda yo'l qurilishlari bo'lyapti. Xudo xolasa 1 yildan keyin bu foydalanishga topshiriladi to'lig'incha hammasi. Bu haqiqatan zerikarli yo'l. Zerikarli yo'l deganimizda qanaqa deb tushunadi? Bir xillik yo'lda borasiz, haliga infratuzilma yo'q edi shu paytgacha, o'sha paytda kam edi. Mana shu loyihamizda yo'l infratuzilmalari bilan birgalikda loyihalandi. Demak, yo'l infratuzilmalari barpo etilish kerak o'zi yo'llarda. Yo'llarda chetida ham kempinglar, motellar, mana texnik xizmat ko'rsatish. Turizm rivojlanishiga ham sabab bo'ladi. Turizmga bu xalqaro tranzit haliga koridorlar deymiz, mana shuni kiruvchilarda soni ortishiga ham bu albatta iqtisodiy tomondan ham foydali bo'ladi. Mana shu yerda mana shu yo'llarimizda hozir infratuzilmalar birgalikda olib borilyapti. Bu davlat xususiy sherikchilik tamoyillari asosida olib borilyapti. Mana qaydada kemping qurilishi rejalashtirib berilgan hammasi, kemping qurilishi, motellar qurilishi, yo'l texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalari mana man insonga talab qiladigan zaruriy nimalar, tuzilmalar qurib boriladi. Yo'l belgilarini qo'yishga qaysi idora mas'ul? Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash yo'l belgilari bo'yicha. Umumiy foydalanishdagi avtomobillarda bizlarda qo'mitamiz. Umumiy foydalanishdagi qo'mitamiz tarkibida O'z avtoyo'l belgi degan korxona faoliyat ko'rsatyapti. Bu zamonaviy yo'l belgilarini chiqarishga moslashtirilgan nur qaytaruvchi nur mana shu yo'l belgilarini ishlab chiqarib o'rnatish o'shalarga yuklatilgan umum foydalanishdagi avtomobil yo'llarida. Yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash ham bevosita shu yo'l tezliklari haqida mana yo'l belgisi tezlik belgilanishi kerakda. Ko'p muammolar shu bilan bog'liqli yoki boshqa yo'l belgilarini jarayonni tartibga solib turadi, boshqarib turadida. Bir muvofiqlashtirib ish olib boriladimi O'zbekiston avtomobil yo'llari bilan? Bular qo'yirlar ekan masalan. Mana misol uchun hozir mana domla aytib o'tdi, umum foydalanishdagi yo'llar deb aytib o'tdi. Boya Masrab akam aytib o'tdi, maxsus eksploatatsiya montaj bo'linmalari. Bular misol uchun Toshkent shahar, Nukus shahar, viloyat markazlari va tuman shahar markazlariga dagi yo'llarga yo'l harakati xavfsizlik xizmati mas'ul bo'ladi, ishlab boradi. Bular nima qiladi? Bizlar misol uchun maxsus eksploatatsiya montaj bo'linmalari o'sha yo'l yotiq chiziqlarini chizish, svetofor qurilmalarini o'rnatish va o'sha yerga yo'l belgilari o'rnatish bilan shug'ullanadi. Bu Toshkent shahar, Nukus shahar, viloyat va tuman shahar markazlariga. Boshqa joylarda hozir mana domla aytib o'tgandek o'zi avtoyo'l qo'mitasi ish olib boriladi. Bu yerda juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Umuman hozirgi kunda mana umuman ko'radigan bo'lsangiz, viloyatlarga boradigan bo'lsangiz, yo Toshkent shahrida ham yurgan bo'lsangiz, ko'ryapsiz ancha o'zgarish bor. Misol uchun mana shu 2 yil, 1.5 yil, 2 yil ichida juda ko'p o'zgarish bo'ldi. Hozir mana nur qaytaruvchi yo'l belgilari, yo'l yotiq chiziqlari chizishlari bosqichma bosqich hammasi amalga oshirib kelinyapti. Yangi svetofor qurilmalari qo'yishlar. Vaqtimiz yakunlanyapti. Juda bir mavzu dolzarb ochiq gap. Yo'l infratuzilmasi rivojlanishi bu mamlakatimizni iqtisodiyotini barcha tarmoqlarni rivojlanishiga bevosita bog'liqda. Chunki bizda masalan okeandan uzoqmiz. Temir yo'llar bor va avtomobil yo'llari bizni mamlakatimiz iqtisodiyotini ta'minlab beradigan asosiy bir tizim sifatida transport sohasida belgilanadi. Bu mutaxassislar ko'p bu narsani ta'kidlanadi. Bizda avtomobil yo'llari agar qay darajada rivojlansa, imkoniyatlar kengaysa bu sohada barqaror rivojlanadigan bo'lsa, bu mamlakatimiz iqtisodiyotini barqaror rivojlanishini ta'minlaydi. O'z navbatida turizm rivojlanadi. Agar yo'l infratuzilmalari rivojlansa, qancha odam ish bilan ta'minlanadi? O'sha yo'l orqali hamda. Qolaversa mana yo'l harakat xavfsizligi bilan bog'liq masalalar haqida gapiryapmiz. Avtoavariyalar soni ko'pligi, bu bevosita haydovchini mas'uliyatsizligi, shu yo'lda harakatlanayotgan fuqarolarning mas'uliyatsizligi bilan bog'liq masalada biz inson salomatligi muhim. Bu voqealar bo'lmasligini istaymiz. Biz navbatdagi dasturlarimizda ushbu mavzudagi muloqotlarimizni davom ettiramiz. Ishtirokingiz uchun rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat ishtirokingiz uchun.